Yangi ertak. Muallif Karimberdi To'ramurod. Birinchi qism. Oltin baliq haqidagi ertakni eshitgansiz. Baliqchichol oltin baliq tutib oladi. Unga ichi achib suvga qo'yib yuboradi. Kampirining tazyiqi bilan qaytib kelib uy so'raydi. Qasr so'raydi va hokazo. Kampirining nafsi yomonligidan, mol dunyoga to'ymasligidan, orzu havasining poyoni yo'qligidan oxirida yana kambag'al baliqchiligicha qoladi. Bu endi qadim-qadimda bo'lgan bir ertak. Bizning ertak qadimda bo'lgani yo'q. Qarg'a qaqimchi-yu chimchiq chaqimchi bo'lgan zamonda ham emas. Toshbaqa tarozibonu qurbaqa undan qarzdor zamonda ham emas. Osmonga raketalar uchgan, odamlar oyga uchgan zamonda 20-chi asrda bo'ldi. Qadimgi ertakka o'xshagan joyi shuki, Jo'raqul aka ham baliqchi edi. Qadimgi ertakka yana bitta juda o'xshash tomoni, Jo'raqul aka ham juda bo'lmasa-da ancha kambag'al edi. Qadimgi ertakka yana bitta o'xshagan joyi, To'tinisa opaning orzu havaslari ham ertakdagi kampirnikidan kam emasdi. Yana bitta juda o'xshash tomoni. To'tinisa opa ham Jo'raqul akani noshudlikda ayblab, o'sha ertakdagi kampirdan kam gapirmasdi. Boshladik bo'lmasa. Jo'raqul aka juda kamtar, kamsuqum, insofli odam. Uzoq savdolashib o'tirmaydi. Xaridor so'ragan narxga berib yuboraveradi ushlagan baliqlarini. Sheriklari ayblasa, Hadaryoda baliq kammi? Yana ushlab kelaveramiz-da deb qo'yadi. Baliq kamaygan paytlari boshqalarga o'xshab narxni ko'tarmaydi. Qishmi, yozmi, el qatori. Eldan arzonroq ham sotaveradi. Daryo bo'yiga shaharliklar tez-tez dam olgani kelib turishadi. Baliqchilarga havas qilib ular ham daryoga qarmoq solishadi. Ularning qarmog'iga baliq ilinarmidi? Baliq ham biladi qaysi qarmoqdagi xo'rakni olishni. Tajribasiz dam oluvchilar baliq tutolmay xunob bo'lganini ko'rgan Jo'raqul aka 3-4 ta baliqni ana shunday shaharlik havaskor baliqchilarga sovg'a qilib ham yuboradi. Bola chaqasini oldida ushlagan baliqlarni ko'rsatib, bir kerilsin-da, bitta ham tutolmay borsa xotin ustidan kulmasin-da deydi uning vallomatligini aybsitgan sheriklariga. Optimchilar ham Jo'raqul akaning fe'li kengligini bilib olishgan. Oldin Jo'raqul aka tutgan baliqlarni olishadi. Ular o'zidan olgan baliqlarni katta yo'l bo'yidagi bozorchada 2 baravar qimmatga sotayotganlari bilan ham ishi yo'q Jo'raqul akaning. Haligi gap. Ha, daryoda baliq kammi? Yana ushlab kelaveramiz-da. Qadimgi ertakdagi baliqchi cholga Jo'raqul akaning o'xshash tarafi, Jo'raqul aka ham juda beozor, mehribon odam edi. Tutgan baliqlarning og'zidan qarmoqni avaylab olar. Imkon qadar ularning og'zini qonatmasdan qarmoqni sug'urib olish payida bo'lardi. Tutgan baliqlarni birovlarga o'xshatib, xivichlarga tizib osib qo'ymas, to xaridori kelguncha ularni suvda saqlar edi. O'tgan yili ayoli jabrab qo'ymagani uchun noiloj ovga chiqdi. Bu vaqtda baliq ovlash gunohxonasi, baliqlar bu vaqtda urug' qo'yadi dedi xotiniga. Baliqqa ichingiz achiydi-yu, menga ichingiz achimaydi deya shang'illadi to'tinisa opa. Uyda bir siqim un qolmadi, na yog' bor, na shakar. Baliqlaringiz bolalab bo'lguncha meni bolalarim ochdan o'lsa maylimi? Gunohidan qo'rqaman onasi. Ona, baliqlarga ichingiz achsa, erkak baliqlarni tutib keling, shunga ham aqlingiz yetmaydimi? Javradi to'tinisa opa. Erkak baliqlarga qarmoq tashladim. Urg'ochi baliqlar, sizlar narroq turinglar, deya olmayman-ku. Elinib qolgandan keyin urg'ochiligini bilsangiz, qo'yib yuborarsiz aql o'rgatib to'tinisa opa. Ilingani yarador bo'lib qoladi, yashab ketishi qiyin onasi. Avga bormasangiz, bizni yashab ketishimiz qiyin dadasi turing. Yo baliq ovlab keling, yoki un topib keling. Yaxshi yamotingni to'ti deb qo'yishgan uni jag'itilmasligidan bezor bo'lganda shunday deydi Jo'raqul aka. Mayna qo'yishsa bormi? Xotinining tergashlaridan qutulish uchun ham Jo'raqul aka daryoga bordi. 3-4 sherigi ham qarmoq tashlab o'tirganini ko'rib sal yengil tortdi. Gunohkor bitta men emas ekanman.
Shomga yaqin qarmoqni tortgan baliq qarmoqqa qo'shib Jo'raqul akani ham tortib ketishiga ozgina qoldi. Ko'kragigacha suvga botgan Jo'raqul aka zo'rg'a o'zini to'xtatib oldi. Baliqni tortib olguncha qop-qora terga botdi. Ilingan baliq ham uncha-muncha baliq emas edi. Bir pasta Jo'raqul akani atrofini boshqa baliqchilar o'rab olishdi. Voy, voy, kattaligini! Bunaqa katta baliqni hali hech kim ushlamagan edi. 50 kilo borov, bunaqa baliq bizning daryoda bo'lmas. Edi. Bu balık başka daryodan adashib kelgan. Dengizden kelmadimikin? Belki akandan kelgandir. O'ziyam ichida 10 kilo ikrasi borov. Ana shu gap. Umrida eng katta balıkni tutganidan sarhush bo'lib o'tirgan Jo'raqul akani hushiga keltirdi. Bu balık urg'ochi ekanmi Jamolboy? Jo'raqul aka, qornini ko'rmayapsizmi? Naqd raddumga ketayotgan ayolning qornidayku. Jo'raqul akaning ikki ko'zi yoshga to'ldi. Baliqning og'zidan avaylab qarmoqni chiqardi. Zo'rg'a tutgan balig'ini zo'rg'a ko'tarib suvga tushdi. Jo'raqul aka, nima qilyapsiz? Hoy Jo'raqul, esingni yig'. Baliq dumini bir shaloplatib suzdi, ketdi. Voy durak, nima qilib qo'yding? Jo'raqul aka, yig'layapsizmi? Jo'raqul aka qarmoqlarni yig'ishtirdi. Xayr mazur nasiya bo'ldi. Jo'raqul akaning odamday baliq ushlagani duv-duv gap bo'ldi. Hali jalasoy ahli bunaqa katta baliqni ko'rmagani lof aralashib 7 mahallaga yetdi. Shunday katta o'ljani qo'yib yuborgani, yana uni yig'lab-yig'lab qo'yib yuborgani elda ovoza bo'ldi. Jo'raqul akaning tomi ketibdi dedi ayrimlar. Jo'raqul akadan endi omad ketdi dedi boshqalari. 10 kilo ikrasining o'zi falon pul bo'lar deya essizgina dedi yana boshqalari. Jo'raqulning insofi bor ekan dedi oqsoqollar. Ona baliq ekan, kim biladi, balki shoh baliqdir. Jo'raqulga xudo boshqa joydan beradi, hali ko'rasizlar. Jo'raqul aka ko'radiganini To'tinso opadan ko'rdi. Shu gaplar rostmi? Ha, rost, onasi nima qilay? To'q bo'g'oz ekan. O'zing aytuvding-ku, erkak bo'lsa ushlang, ayolini qo'yib yuboring deb. O'sha gapni aytmay men o'lay, xo'pmi? O'sha gapni bayroq qilib olmay siz o'ling, xo'pmi? Bu boshlanishi edi. Bir oy eriga gapirmadi To'tinso opa. To'tinso opa sigiriga gapirdi. To'tinso opa buzog'iga gapirdi, to'tinso opa tandiriga gapirdi, to'tinso opa o'chog'iga gapirdi. Rizqing tirtayi bo'l, qo'llaringga kashak bo'lsin, baliqqa iching achsin seni, menga iching achimasin, bolalaringga iching achimasin sening. Shu noshit erga tekkanimdan qaro yerga tekkanim yaxshi emasmidi? Shunchalar ham noshit bo'ladimi odam degan? Hamma ustimizdan kulayotganini eshitmaydi bu noshit. Hamma kulmadi Jo'raqul akaning ustidan. Hamma kelib so'radi Jo'raqul akadan o'sha baliqni qayerdan tutganini. Hammaga bir xil javob berardi Jo'raqul aka. Daryoning yoyilib qayriladigan yeridan, birovuzdan. Baliqchiman degani to'rini olib kelib birovuzga yoydi. Baliqchiman degani qarmog'ini olib kelib bir ovozga tashladi. Ashirmatning Toshkentda o'qiydigan o'g'li suvning ostida suzadigan ikkita odamni yollab olib kelib bir ovozning ostiga 3 kun tushirdi. Koshki ona baliq topilsa. Koshki bir oviga shoh baliq ilinsa. Jo'raqul akaning kasriga birontamizning qarmog'imizga durusroq baliq ilinmay qo'ydi. Aslida doimgidek baliq tutishardi, ammo anavi baliqni bir marta ko'rganlarning ko'ziga endi ilinayotgan baliqlar chavaqi baliq bo'lib ko'rinayotgan edi. Jo'raqul akaning noshudligidan katta baliqlar daryomizdan ketib qoldi. Jo'raqul akaning kasofatiga hammamizdan omad yuz o'girdi. Omad hammadan yuz o'girmagan ekan. Hamdam aka sel kelgan kuni bir qop baliq tutibdi. Hammasi katta-katta baliqlar emas. Siz noshud shu kuni shaharga ketdingiz. Shaharda balo bormidi ana? Hamdam aka 2 qop baliq tutibdi. Siz quruq qoldingiz. O'zingdan qo'shmay gapir xotin dedi Jo'raqul aka. Eshitdim, 1 qop ushlabdi. Shu gapni poylab o'tirgan ekan.
to'tini sopa. Shartta Jo'raqul akaning qo'liga bitta qopni tutdi. "Mang, ikki qop kerakmas, siz ham bir qopgina baliq tutib kelingchi. Shahardan charchab keldim, onasi. Ertaga boraman ovga. Bugun olib kelgan yangi qarmoqlarimni o'rnatishim kerak. Yangi xo'raklar olib kelganman, ularni tayyorlashim kerak. Hamdam aka yangi qarmoq bilan ushlabdimi? Hamdam aka yangi xo'rak bilan ushlabdimi? Yaxshiyam otang otingni. Otim, mayna bo'ldimi? Otim ola shaq-shaq, xo'pmi? Siz ko'p bahona qilmay qopni oling, ovga jo'nang. Jaqqina unga ot tepsin. Qopni ber. Shu qopingni to'ldirib baliq ushlamagunimcha uyga qaytmayman, yaxshimi? Juda yaxshi-da. Ko'ramiz, necha kunda qopni to'ldirar ekansiz. Ishqilib, qop to'lgandan keyin qopni daryoga bo'shatib kelmasangiz bo'ldi. Ey. Jo'raqul aka daryoning muzdekkina suviga tahorat qildi. Qumloqqa belbog'ini to'shab bomdod namozini o'qib oldi. Kecha shaharlik do'sti bunga baliqlar bir-birlari bilan talashib yopishishadi. Hidi 3 chaqirimga boradi deb maqtab sotgan xo'raklarni o'sha do'sti bunga ilingan baliq ikki dunyoda qutilmaydi, og'zi emas, dumi tegsa bas ilinadi deb maqtab sotgan yangi qarmoqlarga bog'lab 5 ta qarmog'ini ham suvga tashladi. Jo'raqul aka erta tongda hech kim yo'q mahali ov qilishni yaxshi ko'radi. Bu paytda nafaqat daryo sohili, butun dunyo sokin bo'ladi. Jo'raqul aka ana shu sokinlikda xayol surishni yaxshi ko'radi. Tavba. Jo'xutlar shanba kuni baliq ovlashmas ekan, o'ylaydi Jo'raqul aka. Hamma kun ham Xudoning kuni-ku. Biz ovlayveramiz. Shanba kuni ham, juma kuni ham, bozor kuni ham ovlayveramiz. Qaytanga shanba bozor kunlari ko'proq ovlaymiz. Shahardan xaridorlar ko'p keladi. Sohilga dam olgani keladiganlar sotib olishadi. Jo'raqul aka shahardan keladiganlar chodir tikadigan joylarga bir ko'z tashladi. Kimdir yo'lg'onlar orasiga o'tib ketgandek tuyuldi. Kim ham yurardi? Dam oladiganlar hali choshgohga yaqin kelishadi, o'yladi Jo'raqul aka. Ular kelgandan so'ng bu yerda baliq ovlab bo'lmay qoladi. Suv shu tarafdan keladi-da. Ular baliqlarni cho'chitib yuborishadi. Dam oluvchilar kelgandan keyin ulardan ham teparoqqa chiqib baliq ovlashga to'g'ri keladi, ammo tepada daryo tez oqadi. Bitta qarmoqni baliq tortdi. Shaharlik do'stim aldamapti. Tez ilindi shekilli, ammo ilingan baliq chavaqi ekan. Jo'raqul aka uni avaylab, qarmoqdan xalos qilib daryoga otdi. Jo'raqul aka xotini qo'liga tutqizgan qopga qaradi. Xotiniga katta gapirib qo'ygan, qopni to'ldirmasam uyga qaytmayman deb. Bunaqa chavaqlar bilan bu qop to'lmaydi. Shu payt boshqa bir qarmog'i qattiq tortildi. Yo bismillah, obbo. Qarmoqqa ilingan narsa og'zi bog'langan eski bir xalta ekan. Daryoga har nimarsani tashlamasalar-da, Jo'raqul aka xaltani sohildagi yo'lg'onlar ichiga olib borib tashladi. Qaytayotib qiziquvchiligi tutdi. Og'irgina edi, ichida nima bo'lsa ekan. Jo'raqul aka qaytib borib xaltaning og'zidagi ipni yechdi. Xaltani yerga ag'dardi. 3-4 ta mushtay kattaroq tosh tushdi. Jo'raqul boy, sizga tosh tushmay, bir siqim tillo tushsinmi? Jo'raqul aka o'zining ustidan o'zi kulib, toshlarni rezina etigining uchi bilan tepdi. Bitta toshning ostidagi kichkina qopchaga ko'zi tushdi. Innauzam billoh, Jo'raqul aka birovning narsasini olayotgandek u yoq bu yoqqa alanglab, xavotir bilan avval qopchani kaftida chamalayotgandek silkitib ko'rdi. Tanganing tovushiga o'xshagan tovushni eshitib, yuragi bir xapqirdi. Har ehtimolga qarshi qumga cho'kkalab oldi. Farishtalar omin deb yubordi shekilli. Jo'raqul aka yuragi naq tomog'ining tagida urayotganini his qilib, qo'llari qaltirab, baxmal qopchaning og'zidagi ipning tugunini yechdi, baxmal qopchaning ichidagi narsani qumga to'kdi. Ana bo'lmasa. Endi chiqqan quyoshning nurlari avval qumdagi bir hovuch tangaga, tangalardan qaytgani Jo'raqul akaning ko'ziga tushdi.
Bir muddat Jo'raqul akaning ko'zi hech narsani ko'rmay qoldi. Jo'raqul akaning ko'zi yana ko'ra boshlagach, eng avval bir ikki tangani olib tishlab ko'rdi. Tillaga tishing botadi derdi otam rahmatli. Jo'raqul aka tangalardagi tishining izini ko'rib esi chiqib keta yozdi. Olay agar oltin. Jo'raqul aka shosha-pisha sanashga tushdi. Yerdan topib olsang ham sanab ol debdilar. Tangalar roppa-rosa 70 ta chiqdi. Jo'raqul aka ularni avval bittalab, keyin ikkitalab sanadi. 70 ta. Jo'raqul aka tangalarni 10 ta 10 ta qilib uyumcha qildi. 7 joyda uyumcha hosil bo'ldi. 70 ta. Jo'raqul aka tangalarni 7 tadan qilib uyumchalarga ajratdi. 10 ta uyum bo'ldi. 70 ta. Jo'raqul aka tangalarni yana bir sanab, ularni baxmal xaltachaga soldi. Ularni qo'yin cho'ntagiga soldi. Engashganimda suvga tushib ketsa-chi? Jo'raqul aka xaltachani shimining goh o'ng, goh chap cho'ntaklariga solib ko'rdi. Olay agar tushib qoladi, Jo'raqul aka qopning og'zidagi ipni yechib oldi. Baxmal qopchani o'sha ipga bog'lab uni bo'yniga taqdi. Suvga tushganimda bo'ynimdan chiqib ketib oqib ketsa-chi? Jo'raqul aka baxmal qopchani bo'ynidan yechib olayotib, suvga nima uchun tushishi kerakligi haqida o'ylab qoldi. Men endi suvga tushamanmi? Suvda nima bor? Ona baliqmi? Ona baliqni nima qilaman endi? Shoh baliqni nima qilaman endi? Jo'raqul aka o'zi to'kib tashlagan toshlarni yana qopga solib, xaltani daryoga uloqtirdi. Keyin xotini berib yuborgan qopni ham daryoga otdi. Qarmoqlarni yig'ishtirdi. Odati bo'yicha xavfsala bilan qarmoqlarning ipini o'rayotganida o'zining kulgisi qistadi. Beshala qarmog'ini ham daryoga uloqtirdi. Endi men baliq ushlaymanmi? Daryoning narigi qirg'og'idan qaytdi o'zining gaplari. Endi men baliq ushlaymanmi? Endi men baliq ushlaymanmi? Baliq ushlaymanmi? Ushlaymanmi? Manmi? Va'da nima edi? Va'da erining tez qaytganiga hayron bo'ldi to'tini sopi. Qop qani? Baliqqa qo'shib qopni ham suvga oqizib yubordingizmi? Qanday bilding? Xotin hayron bo'ldi Jo'raqul aka. Sizdan endi shuni kutaman de. Ichkariga kir. Xotin, ichkariga kir, ko'p sannama. Ichkariga kirishdi. Eshikni yop, xotin, eshikni yop. To'tini sopa eshikni yopdi. Derazalarni ham yop. Derazalar ham yopildi. Pardalarni tushir. Bekor aytibsiz-da eshikka qarab yurdi to'tini sopa. Juda indamagan sari boshqa gap bor xotin, boshqa gap. Sen o'ylagan narsa ko'ngilga sig'maydi hozir. To'tini sopa pardalarni tushirdi, ammo har ehtimolga qarshi eshik tarafni mo'ljallab o'tirdi. Avval va'da ber, yo'q, qasam ich. Dadasi, suvning devi tegishmadimi sizga? Nima uchun qasam ichay? Nima deb qasam ichay? Hozir ko'radigan narsamni odam zotiga aytmayman deb qasam ich. Hech narsa yo'q-ku. Nimani ko'rganimni birovga aytmasligim kerak. Sal tushuntirib gapiring dadasi. Jo'raqul aka bo'yniga bog'lab olgan qopchani yechib olib, ichidagilarni gilamning ustiga to'kdi. Voy najonim, o'zingni bos, o'zingni bos deyman. Jo'raqul aka hammasini boshidan qaytarib, 3 marta aytib bergandan keyin to'tiniso opa so'radi. Qayerdan oldingiz buncha tillani? Baxmal qopchaning tarixi yana 3 marta aytib berilgach, to'tiniso opa ham avval tangalarni tishlab ko'rdi, keyin sanab ko'rdi. 70 ta deyishdi baravariga. Endi nima qilamiz? Nima qilardik? O'qishini bitirib kelsa, o'g'ilni uylantiramiz. Unga alohida imorat solamiz. O'zimizni uyni ham yangilaymiz. Qizing ham yeridan nolinib yuribdi o'zingga o'xshab. Unga ham uy qurib beramiz. Unga ona bola sigir olib beramiz. Seni bir katta shaharlarni aylantirib kelaman. Hindistonga boring dadasi. Tushlarimga Toj Mahal kiradi. Hindistonga yo'lma-yo'l kirib o'tamiz xotin. Seni Fransiyaga olib boraman. Parijni, haligi temir minorani ko'rsataman senga. Mening sizni ota-onalarimizni boshiga tosh qo'yamiz, rais bobani toshiga o'xshaganidan. Rais bobayni toshidan ham katta tosh qo'yamiz, to'ti. Enamga haykal qo'yamiz. Jo'raqul aka onasiga haykal qo'ymadi. Rais boboning toshidan katta tosh ham qo'ymadi qabriga. Ammo qabristonning atrofini temir panjara bilan o'ratdi.
qabristonning yo'lini asfalt qildirdi. Qishloqning ko'chalarini ham asfalt qildirdi. Avval qiziga 4 xonali uy qurib berdi. Qiziga ona bola sigir, kuyoviga bitta ot olib berdi. Keyin otasidan qolgan uyni buzdirib tashlab 6 xonali uy qurdirdi. Keyin o'g'liga deb uy qurdirdi. Bu uy Jalasoyda bitta bo'ldi. Shaharlik ustalar qurgan 2 qavatli bu uyning hojatxonasi ham, hammomi ham, oshxonasi ham bitta tomning ostida bo'ldi. Bu uyning tomoshabini ko'p bo'ldi. Uyning bekasi ham tez topildi. Hamidboy Jo'raqul aka birinchi borgandanoq xo'p dedi. Qizidan so'rab ham o'tirmadi. 2 yildan beri baliq ovlashga chiqmayotgan bo'lsa ham, hamkasbim birga qancha baliq ushlaganmiz, qanday yo'q deyman dedi Hamidboy. Jo'raqul aka Hamidboyning qizini kelin qilib tushirib kelganda bergan to'yi ham Jalasoyda bitta bo'ldi. Ertagimizning qadimgi ertakka o'xshamagan yeri ko'p bo'ldi. Eng o'xshamagan yeri To'tinso opa o'zim bo'lay demadi. Falonchiga yordam beraylik, pismadonchiga yordam beraylik deb qishloqdagi qo'li kaltalarning deyarli hammasini sigirli, buzoqli, uyli joyli qildi. Jo'raqul aka va'dasida turib To'tinso opani o'g'li va kelini bilan birga Hindistonga olib bordi, ammo yo'l-yo'lakay emas. Parij qoldi. Eyfel minorasini ko'rsata olmadi. To'tinso opaning o'zi bormadi. Temir minorani boshim ko'ramanmi? Menga mana shu Jalasoy, Parij, ana shu Ulash boboning tepasi temir minora. Ulash boboning tepasi Eyfel minorasidek baland bo'lmasa-da, unga chiqsangiz butun Jalasoy kaftday ko'rinadi-da. Jo'raqul aka temir minorani o'zi qurdi, ammo yotqizib qurdi. Daryoning ustiga qurdi. Jalasoyliklar Dongsoyliklar bilan 15 chaqirim naridagi ko'prikdan aylanib kelib emas. Jo'raqul aka shundaygina ikki qishloqning ro'parasida qurgan ko'prikdan o'tib bordi, keldi qiladigan bo'lishdi. Jo'raqul aka qilgan savobli ishlarini sanab, sanoqdan adashadigan bo'ldi odamlar. To'xtaboyvachi og'ir emas. Qishloq ahli gurra-gurra To'xtaboyvachchani ko'rgani bordi. Kim vidolashgani bordi, kim tomosha qilgani. To'xtaboyvachchani bir ko'rmagan yoshlar bir ko'rib qolgani bordi. To'xtaboyvachcha yelga aralashmay qo'yganiga 100 yil bo'lgandir. Buvalarini otib, otasini sevir qilishganidan keyin To'xtaboyvachcha odamovi bo'lib qolgan edi. O'zini ham eskicha savodi borligi uchun qamashganidan keyin elga aralashmay qo'ygan edi. To'y ma'rakaga chiqmaydi. Yarim yalang'och raqqosalarga ko'zim tushib, iymonimni kuydirmayin deydi. Jo'raqul aka bitta tarvuz bilan ikkita nonni olib To'xtaboyvachchanikiga yo'l oldi. Jo'raqul akaning bobosi To'xtaboyvachchaning bobosining yerida ishlagan. Otasi To'xtaboyvachchaning otasini jonon yigit edi. Qo'li ochiq edi deb ko'p maqtar edi. Har holda ota bobolarim ularni tuzini yegan, borib rizochilik so'ray dedi Jo'raqul aka. Keldingmi Jo'raqul dedi To'xtaboyvachcha. Ishlaring yaxshimi? Keldim To'xtaboy aka, keldim. Dasturxon chetini o'ynadi Jo'raqul aka. Ishlarim ham yaxshi. Ha, ishlaring eshitib yotibman, hammasi yaxshi dedi To'xtaboyvachcha. Ayoling yaxshimi? O'g'il qizlaring tinchmi? Shukr. Shukr To'xtaboy aka, tinch, tinch. To'xtaboyvachcha imo qildi. Ularni yolg'iz qoldirishdi. Yaxshi, yaxshi, chuqur chuqur nafas oldi To'xtaboyvachcha. Kelib yaxshi qilding Jo'raqul. Bo'lmasa sir o'zim bilan ketardi. Qanday sirni aytasiz To'xtaboy aka, tushunmadi Jo'raqul aka. Asli aytmasam ham bo'lardi-yu. Inson zoti shunaqada. Bir ishni qilsa birov bilsin deydi-da. Bizning ham bir ishlarimiz bor, seni hov. Ona baliq qayching achib qo'yib yuborganingga o'xshaydi. Jo'raqul aka bir qizarib oldi. Bir bo'lgan edi-da To'xtaboy aka, bir bo'lgan edi. Sen yaxshi odamsan Jo'raqul, yaxshi odamsan. Baliqqa ham iching achiydi. Shunday To'xtaboy aka, shunday. Siz ham yaxshi odamsiz. Otangizning otamizga, bobongizning esa bobomizga yaxshiligi ko'p singan To'xtaboy aka, bolalaringiz ham yaxshi. Bolalarimni sen bilmaysan Jo'raqul, sen bilmaysan.
Nimaga unday deysiz, To'xtabay aka? Hammasi atrofingizda parvona, xizmatingizga shay turishibdi-ku. Ularni bilmaysan, Jo'raqul, bilmaysan. Ular senga o'tib ketgan narsani poylab, meni atrofimda girdi kapalak, Jo'raqul. Olay agar. Gaplaringiz topishmoqli, topishmoqli, To'xtabay aka. Quloq sol. Bir boshdan aytib beray. Momon yo'lgach, sen aytgan o'g'illarning birontasi meni ko'nglimni so'ramadi. Issiq sovug'ingizdan xabardor bo'lib turadigan bironta tan mahram olib beraylik demadi. O'zlari ham qaramadi, kelinlarga ham qaratmadi. Hammasi o'zi bilan o'zi bo'lib qoldi. Shunda bir ish qildim, Jo'raqul. Kenjamning oldimga kirayotganini ko'rib, bobom rahmatlidan qolgan 70 ta tilla tangani gilamga yoyib o'ynab o'tirgandek qilib ko'rsatdim o'zimni, Jo'raqul. 70 ta tilla tangani. Sen hayajonlanmay oxirgacha yashat. Keyin e'tiborsiz narsadek chetga surib qo'yib, o'g'lim bilan suhbatlashib o'tirdim. O'g'lim shundan keyin biram mehribon bo'lib qoldi, Jo'raqul. Biram mehribon bo'lib qoldi degin. Kelinni aytmaysanmi? Goh suyuq qilib kiradi, goh quyuq. Avvallari oyda bir yuvmaydigan kiyimlarimni har 3 kunda ustimdan shilib oladi de. Katta o'g'illarimga ham eshitildimi deyman, biri ketsa biri keladi. Katta kelinlarim atrofimda girdi kapalak bo'lib qoldi. Otajon, nima yeysiz? Otajon, ko'nglingiz nima tusaydi? Hatto katta o'g'lim bir kuni, otajon, xo'p desangiz, birorta kampir topsak degandek deb qolsa de. Endimi dedim. Qahrim keldi. Tilla tangalarni ko'rgandan keyin shuncha mehribon bo'lib qolgan bolalarim va kelinlarimning hamma g'am tashvishi tezroq mendan qutulib 70 ta tangani bo'lib olish ekanini bildim va ularni jazolashga qaror qildim. Bir kuni tong otmasdan turib tilla tangalarimni baxmal qopchasi bilan bitta xaltaga soldim. Daryo bo'yiga borib xaltaga 3-4 ta tosh solib, uni daryoga uloqtirdim. Uyga qaytayotib, qumloqda namoz o'qib o'tirganingni ko'rib, o'zimni panaga oldim. Keyin qarmoqlaringni suvga solib, daryoga termilib o'tirganingni ko'rib, obbo, bekorga daryoga otganimdan ko'ra, shu Jo'raqulga bersam bo'lardi, zoyi bo'ldi. Jo'raqulga bersim kerak edi, insofli odam edi. Yaxshilikka ishlatar edi. O'zi kambag'al odam edi, duo qilardi deb o'yladim. Shanba kuni edi, esingdami, Jo'raqul? Jo'raqul akaning esiga nega juhudlar shanba kuni baliq ovlashmas ekan-a? Biz shanba kuni ham, bozor kuni ham baliq ovlayveramiz degani tushdi. Xullas, tillalarni senga bermaganimga pushaymon bo'lib qaytayotuvdim. Qarmog'inga o'sha xalta ilinib chiqqanini, keyin sen uni olib borib yulg'unlarning orasiga tashlaganingni ko'rdim. Obbo, bunga ham nasib qilmadi. Bu tillalarning yo'q bo'lib ketgisi kelmayapti shekilli deb turuvdim. Yana qaytib kelib uni to'kting va baxmal qopchani avval cho'ntaklaringga solding, keyin bo'yningga taqib olding. Xullas, xaltani ham, qarmoqlaringni ham daryoga otib, endi men baliq ushlaymanmi deb baqirganingdan keyin ko'nglim joyiga tushdi. Ha, endi tillalar egasining qo'liga tushdi deb xotirjam bo'lib uyimga qaytdim. Shu gaplarga ham 5 yil bo'libdi, Jo'raqul, esingdami? Jo'raqul aka, esimda deyishni ham, esimda emas deyishni ham bilmay qoldi. Uning fikri xayolida bitta savol aylanardi. Ber tillalarimni desa, endi nima qilaman? Tilla qoldim endi. Deyarli hammasini ishlatib yubordim-ku. Sen g'am yema, Jo'raqul. Tangalarni qaytarib ber demayman. Tillalarning joyini topib ishlatding. Qabristonni obod qilding.
qishloq nobod qilding, ko'chani asfalt qilding, suv olib kelding. Nechta kambag'alni molli, xolli, uyli, joyli qilding. Daryoga otilgan narsa edi-da bor yo'g'i. O'zi bizning avlodga nasib qilishi taqdir qilinmagan ekanda, qara. Bobom ishlatmagan, otam ishlatmadi. Sovetdan qo'rqib men bir umr ishlata olmadim. Noqobil bolalarimga ham ularning fe'llari tufayli nasib qilmadi. Sening insofli ekaningdan senga nasib qildi. Bobom senga deb asragan ekan, haloling bo'lsin. Bu sirni birovga aytma. Aytsang, bolalarim seni tinch qo'ymaydi. Endi bor, Jo'raqul, men charchadim. Sendan roziman, Jo'raqul, roziman. Men ham roziman, To'xtaboy aka, mingdan ming roziman. Mingdan emas, 70dan de, Jo'raqul, 70dan. Endi bor, men ozroq dam olay. Jo'raqul aka ertasiga daryo bo'yiga bordi. Bo'lib o'tgan ishlarni mushohada qilgani daryo bo'yi yaxshida, ayniqsa tongda sokin paytda. Sokinlikni To'xtaboyvachaning uyi tarafdan chiqqan ovoz buzdi. Mehribonim otamay, davlatkinam otamay. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.